Savolingizga hali javob bera olmadim. Uylanish temasi menga ko'proq hozirgi zamondan kelib chiqadigan bo'lsak, hozirgi ayollar ko'pidan kelib chiqadigan bo'lsa, menga лучше bittasi bilan kontrakt qilib, ikkita, uchta farzand menga tug'ib berasiz, xohlasa pulingizni beraman. Bola menga, ya siz дальше davom ettiraverasiz ishingizni. Chunki men u ayolni ertaga yuragini siqib qo'yishini xohlamayman, to'g'risi. Chunki ayollarga ishonch qolmagan ko'piga. Endi bordir yaxshilari, bilmayman, lekin ertaga u bilan mana shu birga ketib, жизненный путь ingizda shu nimadir parod qilib qo'ysa, unaqa удар menga kerak emas. Спокойно yashash kerak, maqsadlar uchun harakat qilish kerak, faqat ota ona uchun bo'ldi. Yana bilmadim, bilmadim, Xudo biladi.